Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Milliy g'oya O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasi fanidan 3-chi ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Ma'ruzamiz mavzusi jamiyat mafkurasida milliy va umuminsoniy qadriyatlar uyg'unligi. Rejalarimiz. Birinchi reja: jamiyat mafkurasining davlat mafkurasidan farqlanishi. O'zbekiston jamiyati hayotining g'oyaviy, mafkuraviy asoslari va uning konstitutsion prinsiplari. İkincisi, milli g'oyada milli va umuminsoniy qadriyatlar. Uchinchisi, milli va umuminsoniy qadriyatlarda an'anaviylik va zamonaviylik munosabati. To'rtinchisi, qadriyatlarning tarix sinovidan o'tganligi, jamiyat rivojlanishiga ijobiy ta'siri, inson va xalqlarning maqsadi va manfaatlariga to'g'ri kelishi, yangiliklarni qabul qilishga tayyorligi va jamiyat taraqqiyotida ahamiyati. O'zbekiston Respublikasida ijtimoiy hayot, siyosiy institutlar, mafkuralar va fikrlarning xilma-xilligi asosida rivojlanadi. Hech qaysi mafkura davlat mafkurasi sifatida o'rnatilishi mumkin emas. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 12-modda. Jamiyat mafkurasining davlat mafkurasidan farqlanishi. O'zbekiston jamiyati hayotining g'oyaviy va mafkuraviy asoslari va uning konstitutsion prinsiplari. Birinchi rejamiz bu. Jamiyat mafkurasining davlat mafkurasidan farqlanishi haqida so'z yuritishdan avval mafkura tushunchasining mohiyati, tasnif va shakllari haqida to'xtalib o'tish maqsadga muvofiqdir. Mafkura Arabcha so'z bo'lib, fikr yuritish, tafakkur, e'tiqod va maslaklar tizimi degan ma'nolarni anglatadi. Mafkura muayyan ijtimoiy guruh, qatlam, elat, millat, xalq, jamiyat, davlat ehtiyoj va manfaatlari, orzu istak, maqsad va intilishlarini, ijtimoiy ma'naviy tamoyillarni ifoda etadigan g'oyalar. Ularni amalga oshirish usul va vositalari tizimidir. G'arb mamlakatlari tillarida mafkura ideologiya atamasi vositasida qo'llaniladi. Ideologiya tushunchasi ideya va logos so'zlarining birikmasidan tashkil topgan bo'lib, g'oyalar haqidagi ta'limot degan ma'noni bildiradi. Bu atama ilk bor 1797-yilda Fransuz inqilobi davrida faylasuf va iqtisodchi Destut de Trasse tomonidan ilmiy muomalaga kiritilgan. U 1815-yilda yozgan Ideologiya elementlari nomli kitobida ideologiya so'zini falsafiy tushuncha sifatida ishlatgan. Har qanday mafkura quyidagi maqsadlarni ko'zda tutadi. Muayyan g'oyaga ishonish, uyushtirish, safarbar etish, ma'naviy ruhiy rag'batlantirish, g'oyaviy tarbiyalash, g'oyaviy immunitetni shakllantirish, harakat dasturi bo'lishi. Hamisha yodda tuting. Davlat va jamiyat mafkurasi tushunchalarini bir-biridan farqlanadi. O'zbekistonda biror mafkuraning hattoki milliy istiqlol mafkurasining ham davlat mafkurasi darajasiga ko'tarilishiga yo'l qo'yilmaydi. Mafkuraning nazariy asoslari O'zbekiston birinchi prezidenti Islom Karimov tomonidan ishlab chiqilgan. Uni xalqqa yetkazish uchun jamiyatning ilg'or fikrli kishilari, shoirlar, yozuvchilar, siyosatshunoslar, faylasuflar mahkam bel bog'lab ishga kirishdilar. Umuman olganda, tarix, falsafa, siyosat, adabiyot va boshqalar bu mafkurani xalqqa to'g'ri yetkaza bilmoqlari lozim. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov mafkura haqida shunday degan edi. Mafkura har qanday jamiyat hayotida zarur. Mafkura bo'lmasa, odam, jamiyat, davlat o'z yo'lini yo'qotishi muqarrar. Odamlarning ming yillar davomida shakllangan dunyoqarashi va mentalitetiga asoslangan, ayni vaqtda shu xalq, shu millatning kelajagini ko'zlagan va uning dunyodagi o'rnini aniq ravishda belgilab berishga xizmat qiladigan kechagi va ertangi kun o'rtasida o'ziga xos ko'prik bo'lishiga qodir g'oyani men jamiyat mafkurasi deb bilaman. Shu o'rinda noto'g'ri fikrga o'rin qoldirmaslik kerak. O'zbekistonda hech bir mafkura hukmron bo'la olmaydi. Ushbu holat
O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 12-chi moddasida ham o'z ifodasini topgan. Bu haqda birinchi prezidentimiz Islom Karimov 1993-yildayoq hech qaysi mafkura davlat mafkurasi maqomiga ko'tarilishi mumkin emas. Bu konstitutsiyaviy qoida bizning oldimizga milliy istiqlol mafkurasini yaratish vazifasini qo'yadi, deb ta'kidlagan edi. Davlat mafkurasi bilan jamiyat mafkurasi tushunchalarining ma'no mazmunidagi farq milliy g'oya jamiyat mafkurasi ekanligi hamda biron bir mafkurani davlat mafkurasi sifatida o'rnatish mumkin emasligi g'oyasi strategik konseptual asosga ega ekanligini ko'rsatadi. Milliy mafkura hech qanday shaklda davlat mafkurasi maqomiga ko'tarilmasligi, aylanmasligi kerak. İkinci rejamizga o'tamiz. Milliy g'oyada milliy va umum insoniy qadriyatlar. Mukammal shakllangan o'tmishimizga, milliy qadriyatlarimizga, urf-odatlarimizga, an'analarimiz, ruhiyatimizga hamda umum insoniy qadriyatlarga tayanadigan mafkurasiz jamiyatimizning olg'a qarab büyük kelajak sari intilishini tasavvur qilish qiyin. Mafkura xalqimizning tabiati, irodasi, orzu-intilishlarini ifodalaydigan quyidagi milliy qadriyatlar va xususiyatlarni zamon talablari asosida yanada boyitishni nazarda tutadi. Xalqimiz hayotida qadim-qadimdan jamoa bo'lib yashash ruhining ustunligi. Jamoa timsoli bo'lgan oila, mahalla, el-yurt tushunchalarining muqaddasligi. Ota-ona, mahalla-ko'y, umuman jamiyatga hurmat e'tibor. Millatning o'lmas ruhi bo'lgan ona tiliga muhabbat. Kattaga hurmat va kichikka izzat, mehr-muhabbat, go'zallik va nafosat, hayot abadiyligi ramzi, ayol zotiga ehtirom. Sabr-bardosh va mehnatsevarlik, halollik, mehr-oqibat va hokazo. Milliy mafkura quyidagi umumbashariy qadriyatlarni e'tirof etadi va ulardan oziqlanadi. Ya'ni, qonun ustuvorligi, inson haq-huquqlari va xur fikrlilik, turli millat vakillariga hurmat va ular bilan bahamjihat yashash, diniy bag'rikenglik, dunyoviy bilimlarga intilish, ma'rifatparvarlik, o'zga xalqlarning ilg'or tajribalari va madaniyatni o'rganish va hokazo. Eslab qoling, O'zbekiston xalqining milliy taraqqiyot yo'lidagi bosh g'oyasi ozod va obod vatan, erkin va farovon hayot barpo etishdir. Bu g'oya xalqimizning azaliy intilishlari, bunyodkorlik faoliyatining mazmun mohiyatini belgilaydi. Yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash milliy mafkuraning muhim vazifalaridan biri hisoblanadi. Bunda yoshlarda o'tmish tariximizga, büyük bobokalonlarimizga hurmat hissini uyg'otish, ular bilan faxrlanish, ularning jahon tarixida tutgan o'rinlarini yoshlar ongiga singdirish vatanimizning kelajagini belgilab beradigan muhim omil hisoblanadi. Uchinchi rejamizga o'tamiz. Milliy va umuminsoniy qadriyatlarda an'anaviylik va zamonaviylik munosabati. Qadriyatlar amal qilish doirasiga ko'ra milliy, mintaqaviy, umum insoniy qadriyatlarga bo'linadi. Milliy qadriyatlar bu alohida olingan xalq, millat va elatlarning o'z tarixiy taraqqiyoti davomida yaratadigan barcha moddiy va ma'naviy boyliklar, urf-odatlari, marosimlari, bayramlari va millatlarning o'zligini belgilaydigan boshqa o'ziga xos tomonlari yig'inisidan iboratdir. Buni albatta yodda tutib qolasizlar. Bu o'ziga xoslik moddiy, ma'naviy, ijtimoiy, oilaviy hayot, turmush tarzida namoyon bo'ladi. Milliy qadriyatlar kishilarning o'zaro munosabatlari, ijtimoiy faoliyati, xatti-harakatlari hamda ular bilan bog'liq bo'lgan maqsad, ehtiyoj, qiziqish va intilishlari uchun asos bo'ladi. Moddiy va ma'naviy sohalarda muayyan natijalar, ya'ni milliy madaniy boyliklar, yutuqlar sifatida namoyon bo'lishi ham mumkin. 4-chi rejamiz qadriyatlarning tarix sinovidan o'tganligi, jamiyat rivojlanishiga ijobiy ta'siri, inson va xalqlarning maqsad va manfaatlariga to'g'ri kelishi, yangiliklarni qabul qilishga tayyorligi va jamiyat taraqqiyotidagi ahamiyati.
Qadriyat arabcha qiymat, ahamiyat, qimmatbaho buyumlar, xalq boyligi so'z ma'nolarini bildiradi. Voqelikdan muayyan hodisalarning umum insoniy, ijtimoiy, axloqiy, madaniy, ma'naviy ahamiyatni ko'rsatish uchun qo'llaniladigan tushuncha. İnsan ve insaniyet için ahamiyetli bölgen barcha narsalar, mesela erkinlik, tinchlik, adalet, ma'rifat, haqiqat, yaxshilik, moddiy ve manevi boyliklar ve boshqalar qadriyat hisoblanadi. Yodda tuting, qadriyat tabiiy ve ijtimoiy hayotda namoyon bo'ladigan, odamlar tomonidan qadrlanadigan, ular uchun foydali, ahamiyatli, moddiy, iqtisodiy, madaniy, ma'naviy, mafkuraviy, siyosiy, huquqiy, diniy, milliy, ijtimoiy omillar yig'indisidir. Qadriyatlar moddiy va ma'naviy qadriyatlarga bo'linadi. Moddiy qadriyatlarga kishilarning moddiy ehtiyojlarini bevosita qondiruvchi narsa, ishlab chiqarish vositalari, mehnat qurollari, mehnat ashyolari, moddiy ne'matlar va boshqalar kiradi. Ma'naviy qadriyatlarga esa siyosiy, huquqiy, badiiy, diniy, musiqaviy, ilmiy, estetik, falsafiy, axloqiy va boshqa shu kabi qadriyatlardan iboratdir. Diniy qadriyatlar odamlarni ilm-fanga, ma'naviy va ma'rifatga da'vat etganligi jihatdan ham alohida ahamiyatga ega. Buni islom dini misolida ko'rishimiz mumkin. Islom ilm demakdir. Uning muqaddas kitobi Qur'onda 78 minga yaqin so'z bo'lsa, unda ilm so'zi turli hollarda 765 ta joyda takrorlanadi. Islom faqat shariy ilmlarni emas, balki barcha ilmlarni o'rganishni foydali deb hisoblagan. Qur'oni Karimning oyat va suralari, payg'ambarimizning hadislari ilmga da'vat bilan to'la. Islom ilm talab qilishni ibodat darajasiga ko'targan. Hattoki ibodatdan ilmni ustun qo'ygan. Xulosa qilib aytganda, o'zligini anglagan har bir xalq, millat va davlat jamiyatning umumbashariy tamoyillarini e'tirof etishi, rivojlantirishi shart va bu tamoyillarning milliy asoslari, mohiyatini tushuntirib berishi borish milliy g'oyaning asosiy vazifalaridan biridir. Shuning bilan bugungi ma'ruzamiz yakunlandi. E'tiboringiz uchun rahmat. Uyda qoling, darslarni o'zlashtirib borishdan charchamang.